Obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida endilikda profilaktika inspektori ijtimoiy profilaktika obyekti bo'lgan shaxslarni aniqlaydi. Xulq-atvori va turmush tarzini o'rganib, birlamchi profilaktik chora ko'radi. Mahalla vakillariga biriktirish uchun asoslangan xulosa chiqarib, ishlarni muvofiqlashtiradi va bevosita ko'maklashadi. Hozirgi kunda men xizmat ko'rsatayotgan Bobosadin mahallasida 3115 ta aholi bor. Jinoyatdan xoli qilish maqsadida 7 ta ko'chadan 4 tasiga video kuzatuv kamerasini o'rnatdik. Hozirgi kunda yana 3 ta ko'chani video kuzatuv kamera bilan o'rnatish rejalashtirilgan. Muqaddam sudlangan probatsiya hisobda turgan fuqarolarimizni har birini xonadonlariga mahalla beshtaligi bilan rais boshchiligida kirib, ularni muammosini o'rganib, ularni ish bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Ayni kunlarda mahallalarda aholi muammolariga yechim topish, mazkur hududlarni jinoyat va huquqbuzarliklardan xoli hududga aylantirish, yoshlar tarbiyasi va tadbirkorlikka keng yo'l ochish, bir so'z bilan aytganda, mahalla beshligi vakillari mas'uliyatini yanada oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda.